Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan yana siz bilgan va kutadigan kanal turfa olam. Eshitgan bo'lsangiz kerak, Rossiya bilan Ukraina o'rtasidagi hozirgi davom etayotgan urushni yakunlovchi bitim yoki shartnoma imzolansa, Xitoy ikki davlat o'rtasidagi mazkur tinchlikni kafolatlovchi mamlakat sifatida qaralmoqda edi. Va bunga eslatib o'tamiz. Rossiya prezidenti Vladimir Putin bir emas, bir necha bor shaxsan o'zi katta minbardan turib ishora ham qilgandi. Biroq Xitoy Xalq Respublikasi Tashqi ishlar vaziri Wang Yining Xitoyning Tunsi shahrida rossiyalik hamkasbi Sergey Lavrov bilan bo'lgan uchrashuvda aytgan gaplaridan keyin Ukraina va Rossiya o'rtasidagi tinchlikni kafolatlash uchun jahon hamjamiyatidan sayyoramizda boshqa bir davlat topish kerak degan qarash uyg'otdi. Endi faktlar. TASS axborot agentligining 30-mart kungi xabarlariga ishonadigan bo'lsak, Xitoy tashqi ishlar vaziri Wang Yi butun jahon hamjamiyatiga Xitoyni Rossiya va Ukraina o'rtasidagi tinchlikni kafolatlovchi mamlakat bo'la olmasligi haqida ma'lum qilgan. Wang Yi o'z bayonotida Xitoy ikki davlat o'rtasidagi qurolli to'qnashuvlarning hech biriga aralasha olmasligini va Xitoy kelajakda ham xuddi hozirgidek neytral pozitsiyada qolishini bildirgan. Bundan shunday xulosaga kelish mumkinki, Xitoy hech qachon Ukraina va Rossiya o'rtasidagi hech bir mojaroga aralashmaydi va kafolat ham bermaydi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.